Qizlarjonlar, bizda ajoyib balanserlar, sizlar sevgan, sizlar xohlaydigan balanserlarimiz va nihoyat скидка ga tushdi. Birinchisi bu Dry Max. Dry Max bu tanadagi ortiqcha suvlarni chiqarib yuboradi. Ayniqsa bizda hojatga borib hamma suvlarni bo'shatolmayapman deganlar uchun ham, oyog'i ishib, отек bo'lib qoladiganlar uchun ham juda ham zo'r bu balanserimiz. Hozirgi kunda Dry Max bu 90 ming so'm. Скидка da 5-gacha. Baobab, baobab ozdiruvchi va ishtahani nazorat qiluvchi, мощный ozdiradi. Mana bu sizni ishtahangizni zo'r nazorat qilib beradi. 185 ming faqatgina 5-gacha. Ulgurib qoling скидка ga. S mani sevimli напитка m bu, yuzimizni, terilarimizni kollageni, kollagen sli, kollagen. Bu bizada asli 170 ming, lekin скидка da 150 ming so'm.